Insoniyat tarixi davomida mamlakatlar chegarasining o'zgarishi oddiy holat bo'lib kelgan. Ammo 20-asrning ikkinchi yarmiga kelib bu holatga chek qo'yildi va mamlakatlarning aniq chegaralari belgilandi. Shunga qaramay bugungi kunda ham kichik o'zgarishlar yuz bermoqda. Bunga misol tariqasida 2014-yilda bo'lib o'tgan Qrim hodisalaridir. Demak, assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. UzFakt kanaliga xush kelibsiz. Bugungi dasturimizni biz top 10 eng yirik mamlakatlar haqida olib boramiz. Qani bo'lmasam, boshladik. Jazoir. Respublika hududining 80% qismi Sahara cho'lida joylashgan. Sahara cho'llarida yozda harorat rekord darajada issiq bo'ladi va shuning uchun Jazoirning ko'pchilik aholisi qirg'oq yaqinidagi mamlakatning shimoliy qismida yashaydi. Ayrimlar esa bu mamlakatdan Yevropaga qochishni ravo ko'radi. Jazoir yer yuzida eng katta mamlakatlar ichida 10-o'rinni egallab kelmoqda. Uning maydoni 2.381.340 kvadrat kilometr. Poytaxti Jazoir, aholi soni 41.7 million kishini tashkil etadi. Mamlakatning rasmiy tili arab tili. Respublikaning yalpi ichki mahsuloti har bir kishi boshiga $4200. Mamlakat pul birligi dinor hisoblanadi. Qozog'iston. Yevrosiyoning markazida joylashgan Qozog'iston mamlakatlar kattaligi bo'yicha 9-o'rinni egallaydi. Mamlakat yer resurslariga juda boy. Unda Mendeleyev davriy jadvalining deyarli barcha elementlari mavjud. Qozog'istonning katta qismi cho'llardan iborat, ammo qolgan qismida turli xil o'rmonlar, tog'lar, kanyonlar, daryo va ko'llar ham mavjud. Bundan tashqari mamlakatning keskin kontinental iqlimini eslatib o'tish ham lozim. Unda +46 daraja issiq, qishda esa -58 darajaga harorat tushib ketishi ham mumkin ekan. Qozog'iston rasmiy tili qozoq tili va rus tili hisoblanadi. Mamlakat hududi 2.724.902 kvadrat kilometr. Aholisi 18.3 million. Yalpi ichki mahsulot kishi boshiga $7418 ga teng. Poytaxti Astana, pul birligi tengi. Argentina. Argentina davlati Janubiy Amerika qit'asining janubiy-sharqiy qismida joylashgan. Mamlakatning katta qismi okean bilan chegaradosh bo'lgani sababli u tashqi iqtisodiy aloqalarni rivojlanishda muhim rolni egallaydi. Argentina hududi And tog'lari va aholining katta qismi yashaydigan sharqiy tekisliklardan iborat. Iqlim asosan yil bo'yi yumshoq, faqat mamlakatning eng janubiy o'lkalarida harorat - darajaga tushishi ham mumkin ekan. Aholining katta qismi ispan va Italiya ildizlaridan kelib chiqqan. Shuning uchun mamlakatning rasmiy tili ispan tilidir. Bugungi kunda Argentinaning Buyuk Britaniya bilan tortishuvdagi ayrim yerlari mavjud. Shuningdek, Argentina Antarktidaning ayrim qismlariga haq huquqlidir. Argentinaning umumiy hududi 2.766.890 kvadrat kilometr. Aholisi 44.6 millionga teng. Pul birligi peso. Poytaxti Buenos Aires. Yalpi ichki mahsulot aholi soniga 10.167 AQSh dollarini tashkil etadi. Hindiston. Hindiston mamlakati Janubiy Osiyoda joylashgan bo'lib, uning katta qismi Hindiston yarim orolida joylashgan. Hindistonning qirg'oqlari 7000 kilometrdan ortiq. U Hind okean suvlari bilan yuviladi. Qadimda Hindiston juda boy davlat edi, chunki uning iqlimi va unumdorligi hosilni yiliga 4 marta yig'ib olish imkonini berar edi. Bu esa mamlakatning aholisi ko'payishiga sababchilardan biri bo'ldi va hozirda Hindiston aholisi ko'pligidan aziyat chekmoqda. Aholining katta qismi ifloslanib ketgan daryo bo'ylarida hayot kechiradi. 20-asrning oxirlarida Britaniya koloniyasi bo'lgan Hindiston bo'linish natijasida Pokiston, Bangladesh, Shri-Lanka va Birma mamlakatlari paydo bo'ldi. Agar bu bo'linishlar bo'lmaganda edi, hozir Hindiston hududi undan-da katta bo'lar edi. Hindiston mamlakatining umumiy hududi 3.287.263 kvadrat kilometr. Aholi soni 1.355 million kishini tashkil etadi. Rasmiy tili hind va ingliz tili. Poytaxti Yangi Dehli. Pul birligi rupiya. Yalpi ichki mahsulot kishi boshiga $1874 ni tashkil etadi. Avstraliya. Avstraliya dunyodagi eng yirik 6-mamlakatdir. U yer yuzining 5% ni egallaydi. Mamlakatning katta qismini cho'llar tashkil qiladi. Avstraliya poytaxti Canberra. Rasmiy tili de facto Avstraliya tili, ya'ni ingliz tili. Avstraliyaning deyarli barcha aholisi mamlakat janubiy sharqida yashaydi. Avstraliya sobiq Britaniya koloniyasidir. Mamlakatning asosini Osiyodan, G'arbdan va Janubiy Yevropadan kelgan muhojirlar tashkil qiladi. Bu yerda yashash darajasi dunyodagi eng yuqori ko'rsatkichga ega.
Avstraliyaning umumiy hududi 7.692.000 kvadrat kilometr. Aholi soni 24.9 million. Mamlakatning yalpi ichki mahsuloti kishi boshiga 50.795 AQSh dollarini tashkil etadi. Braziliya. Braziliya Lotin Amerikaning eng yirik davlati. Janubiy Amerika qit'asining deyarli yarmi yoki yer yuzining 507% ni egallaydi. Rasmiy tili Portugal, pul birligi real, poytaxti esa Braziliya shahridir. Braziliya shtatlarga bo'lingan federal davlatdir. Braziliyalik deganda ularda ham amerikaliklarga o'xshab millat tushunchasi yo'qdir. Mamlakat aholisi 48% portugallar, 43% mulatlar, nemislar, arablar, italiyaliklar va 7% qora tanlilarni tashkil etadi. Braziliya iqlimi juda nam. Mamlakat aksariyat qismi o'tib bo'lmas Amazonka junglilaridan iborat. Umuman olganda Braziliya Lotin Amerikasidagi eng kuchli mamlakatdir. Ammo shunga qaramay aholining asosiy qismi qashshoqlikda yashaydi. Demak, mamlakat hududining o'lchamlari 8.514.877 kvadrat kilometr, aholi soni 212.8 million, yalpi ichki mahsulot kishi boshiga 7.495 dollarni tashkil etadi. AQSh Amerika Qo'shma Shtatlari 9.526.468 kvadrat kilometr maydoniga ega bo'lgan dunyodagi 4-yirik mamlakatdir. AQSh mamlakatining poytaxti Washington. Pul birligi hammamizga yaxshi tanish bo'lgan AQSh dollaridir. Rasmiy tili de facto amerikancha, ya'ni inglizcha. Qo'shma Shtatlarning aholisining katta qismi suv resurslari, dengiz savdo yo'llari hamda qulay iqlimi tufayli mamlakatning sharqiy qirg'og'ida istiqomat qiladi. Hududlarning aksariyat qismini Fransiyadan sotib olingan, Meksikadan esa tortib olingan. Bundan tashqari 19-asr o'rtalarida AQSh Rossiya imperiyasidan Alyaskani sotib oldi. Bugungi kunda Amerikaning 50 ta shtati mavjud. Amerika xalqining asosini immigrantlar, ya'ni 78% oqlar, 13% qora tanlilar, 5% osiyoliklar va 2% hindular, aleutlar va eskimoslar tashkil qiladi. Bugungi kunda AQSh dunyoda iqtisodiy hamda harbiy tomonlama eng kuchli mamlakat hisoblanadi. Mamlakat aholisining soni 328 million, yalpi ichki mahsulot kishi boshiga 58.000 AQSh dollarini tashkil etar ekan. Xitoy dunyodagi 3-chi va Osiyodagi eng yirik mamlakatdir. Uning hududi 9.598.077 kvadrat kilometrga teng. Xitoyning Shanxay shahri dunyodagi eng zich aholiga ega bo'lgan shahar hisoblanadi. Mamlakatning 3dan 2 qismi tog'li hududlar, cho'llar va yarim cho'llardan iborat. Ushbu mamlakat hududida dunyodagi eng baland tog'lar joylashgan. Qizig'i shundaki, aholining taxminan 90% mamlakat hududining faqatgina 10% qismida, ya'ni qirg'oq bo'ylarida hamda daryolar o'tgan hududlarda yashaydi. Ayni paytda Xitoy iqtisodiyoti dunyodagi eng kuchlilardan biri bo'lib, u dunyodagi eng tez o'sib borayotgan va bugungi kunda AQShdan keyin turuvchi dunyodagi eng katta ikkinchi iqtisodiyotga ega bo'lgan mamlakatdir. Mamlakatning poytaxti Pekin, rasmiy tili Xitoy tilidir. Pul birligi yuan, aholi jon boshiga to'g'ri keladigan yalpi ichki mahsulot 8.833 dollarni tashkil qiladi. Aholisi 1.394 million kishi. Kanada. Dunyoning ikkinchi eng yirik mamlakati bu AQSh bilan chegaradosh bo'lgan Kanada ekan. Mamlakat poytaxti Ottawa, rasmiy tili ingliz tili hamda fransuz tillaridir. Kanadaliklarning deyarli 80% aholisi AQSh chegarasidan 160 kilometr uzoqlikda yashaydi. Kanada iqtisodiyoti shu sababli AQSh iqtisodiyoti bilan chambarchas bog'liqdir. Kanada ham Avstraliyaga o'xshab Buyuk Britaniyaning qirolligi tomonidan boshqariladi. Kanadada katta tabiiy resurslar mavjud. Mamlakatning katta qismi o'rmonlar, ko'llar va tog'lar tashkil etadi. Hozirda bu mamlakatga dunyoning barcha qismlaridan odamlar ko'chib bormoqda. Chunki bu mamlakat hozirda yuqori texnologik, siyosiy muhiti yaxshi, hech qanday etnik zo'riqishlari yo'q va eng asosiysi tinch osoyishta mamlakatlardan biri hisoblanadi. Kanada sayyoramizdagi eng obro'li mamlakatlardan biri. Mamlakatning umumiy maydoni 9.984.670 kvadrat kilometr. Aholisi atiga 37 million kishi. Valyutasi Kanada dollari. Yalpi ichki mahsulot aholi jon boshiga 41.921 AQSh dollariga tengdir. Rossiya.
Va nihoyat dunyodagi eng yirik mamlakat, ya'ni birinchi o'rin Rossiyaga tegishli ekan. Uning maydoni 17.124.442 kvadrat kilometrga tengdir. Bu mamlakatning hududida 9 ta vaqt mintaqasi mavjud. Rossiya poytaxti Moskva, valyutasi hammamizga tanish bo'lgan rubldir. Rossiya boy tarixi o'tmishiga ega bo'lgan dunyodagi eng katta mamlakatdir. Ammo Rossiyaning 70% hududlari keskin iqlimi bois katta shaharlar qurish uchun va hayot kechirish uchun mos emas. Rossiyaning ko'p aholisi asosan g'arbiy qismda hamda Rossiyaning janubiy qismida mo'tadil iqlimi bor joylarda yashaydi. Mamlakat hududining 4 dan 3 qismi Osiyoda joylashgan. Unda dunyoda eng katta Kaspiy dengizi va eng chuqur bo'lgan Baykal ko'li joylashgan. Rossiya jahon siyosatida AQShning gegemoniyasining asosiy raqibidir. U juda katta harbiy va iqtisodiy salohiyatga, energetik quvvatga hamda mineral zaxiralarga ega bo'lgan qudratli mamlakatdir. Mamlakat aholisining soni 146,4 million. Yalpi ichki mahsulotning nominal qiymati 8.664 AQSh dollariga tengdir. Bizning mamlakatimizga kelsak, O'zbekiston dunyodagi mamlakatlar kattaligi bo'yicha ro'yxatning 56-o'rnida turadi. Osiyo bo'yicha 16-o'rinni, Markaziy Osiyo bo'yicha esa 4-o'rinni egallab kelmoqda. Mamlakatimizning maydoni 448.900 kvadrat kilometr, aholi soni esa 32,65 million kishini tashkil etadi. Yalpi ichki mahsulotning bir jon boshiga bo'lgan nominal qiymati 1502 AQSh dollari to'g'ri kelar ekan. Mana videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosing. Qandaydir fikr yoki mulohazalaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling. Siz bilan UzFact edi. Kelasi videoda ko'rishguncha, xayr do'stlar.